Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugun vatandoshlik dasturi o'quv qo'llanmasi bo'yicha asari bo'yicha ikkinchi mavzumiz hisoblanadi. Bu kitobni o'tgan dars kirish qismini qilgan bo'lsak, vatandoshlik dasturi haqida ma'lum bir fikrlarni berdik. Bu asarning yozilishi va tarjima qilinishi masalalariga to'xtalib o'tdik. Bugun bevosita mazkur asarning birinchi mavzusi, 13 ta mavzuning birinchisi inson bobiga kirish qilamiz. To'g'ri, inson bobini boshlaymiz. Inson bobini hozir qarab chiqdim. Bitta darsga sig'dirishimiz qiyin bo'lar ekan. Qanday qilsak ham shuning uchun inson bobi shu 26-chi varog'idan boshlanadigan bo'lsa, 60-chi varoqlargacha ko'rib chiqamiz. Demak, bu umumiy 26-chi varaqdan 100-chi varaqlardan o'tadi, ya'ni biroz kattaroq bob hisoblanadi. Shuning uchun bugun hammasini tugatadigan bo'lsak, demak, ma'lumot ko'payib ketadi va muhokama qilmaydigan bo'lsak, savol-javob qilmaydigan bo'lsak, demak, bizning qay darajada tushunganligimizni aniqlash imkoniyati bo'lmaydi. Shuning uchun imkoni boricha zo'riqtirmasdan, ya'ni bugun deylik bir soatda, ikki akademik soatda hammasini tugatishimiz kerak demasdan imkoni boricha yondashaveramiz. Demak, inson bobiga keladigan bo'lsak, agar kitob boshida men shuni aytib o'tamanki, Yulova Glaytning uslubi juda ham muhim va biz ham mana shu uslubni o'sha mavzular jarayonida o'zlashtirib borishimiz kerak. Ya'ni har qanday mavzuga o'sha birinchi, demak, suhbatimizda aytganimizdek, turli xil tomondan qarashga harakat qiladi. Ya'ni biz inson haqida bizda tushunchalar bor. Har bir insonning, har bir odamning ma'lum bir tafakkur tarzi bor va insonga munosabati bor. Agar hozir mana ko'radigan bo'lsak, Yulova Glayt insonga turli xil tomondan qarash imkoniyatini beradi bizlarga. Nafaqat bunday imkoniyatni beradi, balki mana shunday tafakkur tarzini ham o'rgatmoqchi bo'ladi. Ya'ni qaysi mavzuni olmaylik, uning kamida 3ta yoki 4ta yoki 5ta tomondan qarash yoki insonning ma'lum bir insonga xos bo'lgan ijtimoiy yo'nalishning turli xil tomonlaridan qarash kabi umumiy metodologiyani, demak, o'rgatishini biz mana shu keyingi o'rganadigan jihatlarimizda ko'rishimiz mumkin. Demak, inson bobi, inson nafaqat resurs, inson va uning farovonligi, alfa va omega, ibtido va intiho, maqsadlar asosi va qarorlar maqsadi, asosiy tamoyil hamda baholashning asosiy mezoni hamdir deb degan jumlalar bilan boshlanadi. Ya'ni umuman bu dunyoning markazida inson turadi degan fikr bilan boshlanadi. Va bu o'ziga xos qandaydir bir liberal tafakkurga ham tortishi mumkin, lekin aslida unaqa emas. Biz kitob o'rganish jarayonida hali ko'p guvoh bo'lamiz. Aslida bu insonga bunday munosabat, ya'ni alfa va omega, boshlanish va tugallanish, inson nafaqat resurs, ya'ni insonga shu kungacha turli xil g'oyalarda, turli xil izmlarda, demak, resurs sifatida qaralgan. Bu nafaqat resurs deyapti. Demak, shu bilan birga maqsadlar asosi va qarorlar maqsadi va asosiy tamoyil hamdir. Asosiy prinsip bu inson degan fikrdan kelib chiqadi va bu mana shunday bir trayektoriyani ko'rishimiz mumkinki, insonning o'sha maqsadlar asosi va qarorlar maqsadi ekanligida axloqning o'rnini deyarli birinchi o'ringa qo'yadi desak bo'ladi. Demak, Yulova Glayt aytadiki, mana shu kitobida, demak, insonlarni tartibga solib turadigan ijtimoiy hodisalarning, ijtimoiy munosabatlarning 60%ini axloq tashkil qiladi deydi va aynan mana shu bobida agar axloqli bo'lish insonga og'ir bo'ladigan bo'lsa yoki u axloqni keraksiz narsa deb hisoblaydigan bo'lsa, demak, yoki u to'g'ridan to'g'ri aytadi, kimga cho'chqadek yashash normal tuyuladigan bo'lsa, demak, bu kitob unga foyda bermaydi degan fikrlarni ham ilgari suradi.
Şu noktayı nazardan biz aytışımız mümkün ki bu aynan yolu oglaytın bunday yondaşuvu bizning sivilizasyon tafakkurumuz uchun ham qattiq botmaydi. Ya'ni biz umuman metodologik nuqtai nazardan bu kitobdan ko'p narsa olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, umumiy tushunchalarni beradi. Hozir deyarli bugun o'sha umumiy tushunchalar haqida, insonning inson bobining umumiy tushunchalari haqida gaplashamiz. Demak, mana shu umumiy tushunchalar qismida jamiyat hamda madaniyatda yetarlicha va aniq ko'zlovga, ya'ni orientatsiyaga ega bo'lgan taqdirdagina shaxsda o'z va o'zgalar qarorini mustaqil hal qilish va ijro etish uchun jasorat shakllanadi deyiladi. Ya'ni birinchi e'tibor berishimiz kerak bo'lgan tizimli fikr mana shundan iborat. Demak, jamiyat hamda madaniyatda qaranglar va insonga munosabat bildirishda jamiyat va madaniyatni, demak, yo'loqlayt alohida ajratib ko'rsatayapti. Yetarlicha va aniq ko'zlovga, orientatsiyaga ega bo'lish kerak. Orientatsiya deganimizda har bir insonda oliy maqsadi bo'lish kerak. Oliy maqsadi bo'lish kerak. Nima uchun bu katta maqsad emas yoki bir biz demak motivatsion bir maqsad emas, nima uchun oliy maqsad? Chunki bu oliy maqsadning o'lchovi tarozining nargi pallasida insonning hayoti turadi. Ya'ni mana shu hayot pasongisiga hattoki balans beradi bu oliy maqsad. Ya'ni inson mana shu narsani o'zida topadi. Ya'ni insonning miyasida va qalbida charaqlaydi bu narsa. Mana shu maqsad haqida gapiradi. Kitobni o'qigan bo'lsangizlar, aynan mana shu masalalarga to'xtab o'tilgan, ya'ni oliy maqsad deganimizda yo'loqlay shu narsani nazarda tutadi. Endi demak, bu orientatsiya. Masalan, nima ham aytadi-ku? Rahmatli Haydar Jamol. Orientatsiya sever degan kitobi bor, Orientatsiya sever. Juda ham murakkab bir falsafiy asar. Xuddi shunday orientatsiya kerak. Orientatsiya Mekka deydi, Orientatsiya sever shunaqa kitoblar bor. Xo'p. Endi ma'lum bir orientatsiyaga ega bo'lish kerak. Shaxsda o'zining va o'zgalar qarorlarini mustaqil hal qilish va ijro etish uchun jasorat shakllanadi deyapti. Agar mana shunday narsa bo'lsa, demak, inson birinchi o'zining qarorini, nafaqat o'zining qarorini, balki o'zgalarning ham qarorini mustaqil hal qilish va ijro etish jasorati o'shandagina shakllanadi deyapti. Ya'ni o'shandagina inson o'sha dilettantlikdan professionallikka, professionallikdan o'sha generalistlikka o'tadi. Birinchi oliy g'oya va oliy g'oya o'zining va o'zgalarning qarorlarini mustaqil hal qilish va ijro etish jasoratini shakllantiradi. Demak, nafaqat o'zimizning qarorimizni, balki vatandosh bo'lishligimiz uchun insonlik belgisiga ega bo'lishligimiz uchun o'zgalarning ham qarorlarini ijro etib bilishimiz kerak ekan. Mustaqil hal qilib bilishimiz kerak ekan. Ya'ni jamiyatda boshqalar uchun ham xizmat qilish degan masalani shu yerda kitob inson bobining boshida keltirib o'tayapti. Ya'ni biz baxtli bo'la olmaymiz, faqat atrofimizda baxtli bo'lish uchun 6 shartlarni yarata olamiz. 6 shartlarni yaratish uchun boshqalarning ham qarorlarini ijro etib bilishimiz kerak. Hattoki farzandlarimizning ham qabul qiladigan qarorlarini bizlar ijro etib bilishimiz kerak. O to'g'rimi, noto'g'rimi, anglatish to'g'ri bo'lsa ijrosiga yordam berish. Dadam o'qimoqchiman dedimi, uning qarori. Lekin biz uni ijro etishimiz kerak bo'ladi, uni yo'naltirishimiz, pulini to'lashimiz va hokazo. Demak, bu nafaqat oila darajasidagi qarorlar, o'zganing qarorlari, balki jamiyatning ham qarorlarini ijro etib bilishimiz kerak. Misol uchun, deylik, jamiyatda jamiyat senga konkret ismingni aytib ma'lum bir qarorlarni bermasa ham jamiyatda shakllangan qarorlar bor. Mana shuni ijro etish masalasi haqida gap ketyapti. O'shandagina biz insonlik belgilarini o'zimizda shakllantirib boramiz. Demak, jamiyatda shunday bir qaror shakllanganki, uni ixtiyoriy ijro etadiganlar, masalan, ayrim halol blogerlar bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa davlat bilan distansiyada turadigan
turli xil sohalardagi olimlar bo'lishi mumkin. Bu diniy bo'ladimi, bu politologiya, sotsiologiya, tarix masalalari bo'ladimi? O'zi mana shu qarorlarni ijro etishga kirishadi. Demak, mana shu jihatlariga urg'u berib boshlangan. Xulqatvor tartibotida muvaffaqiyatga erishish motivi bilan bir qatorda muvaffaqiyatsizlikning ham oldini olish motivi ham mavjudligini esda tutish lozim. Juda ham muhim fikr. Ya'ni muvaffaqiyat haqida gapirayotganimizda albatta muvaffaqiyatsizlikning ham oldini olish haqida gaplashishimiz kerak. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, Yulovoglayt hech narsaga bir tomondan qaramaydi. Muvaffaqiyat dedim, albatta muvaffaqiyatsizlik masalasida ham fikr yuritadi. O'zining qarori dedim, o'zgalar qarori haqida ham fikr yuritadi. To'g'ri aloqami, teskari aloqani ham nazarda tutadi. Mana kitobda o'qigan bo'lsangizlar, kamida ikkilik yoki uchlik yoki beshlik haqida fikr yuritadi. Demak, xulosa shundan iboratki, biz ham deylik, ma'lum bir masala haqida fikr yuritayotganimizda mazkur masala, mazkur subyekt, mazkur element haqida, demak, uning turli xil tarafidan qarash imkoniyatini shakllantiradigan asar hisoblanadi. Hozir ko'nikma hosil qilyapti bizlarda. Masalan, hozir menga Nurbek aka aytdiki, Hamid aka o'sha Qirg'izistondagi diplomatik vakillarga, Qirg'iziston diplomatik vakillarida Moskvada kuch ishlatilishi bilan bog'liq masalalar bo'yicha nima olamiz, ko'rsatuv. Va deylik, men bunga mana shu masala bo'yicha tez munosabat bildirishligim uchun vatandoshlik dasturi qo'l keladi menga. Ya'ni men birdaniga mikrofon tutib kelgan paytda Qirg'izistonga turli xil tarafdan qarash imkoniyatini berishim. Birinchisi bu o'sha geografik joylashuv. Geografik joylashuv qanday joylashgan va uning resurslar bu bir qarash. Uning siyosiy rejimi bir qarash, failed state deymiz, ya'ni kuchsiz avtokratiya yoki kuchsiz davlatchilik. Shu bilan birga bugun o'sha avtoritar tendensiyani ko'rsatayotgan davlat. Shu bilan birga Rossiyaning deylik o'sha ma'lum bir qo'shinlari saqlanayotgan va hokazo. Mana shunday qarash imkoniyati deylik, ma'lum bir ijtimoiy hodisa bo'yicha ma'lum bir tendensiyani ko'ra olish imkoniyatini beradi yoki bo'lmasa fikrlar modelini yaratish imkoniyatini beradi. Turli xil tarafdan qarash. Nima uchun Rossiya Qirg'izistonga va diplomatik vakillarga agressiya qilishdan o'zini tiya olmayapti degan masalada, demak, biz xulosa chiqarish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Muammo haqida ham juda ham qiziq fikrlar bor, keyingi mavzularda keladi. Endi shaxsni quyidagi sifatlarda ko'rib chiqishimiz mumkin deyapti. E'tibor beringlar. Shaxsga turli xil yo'nalishlarning turli xil yo'nalish birinchidan, ya'ni insonga qarashning turli xil katta yo'nalishlari va shu yo'nalishlarning elementlarini alohida ajratgan. Mana shu men ham mana kitob o'qibman, masalan, o'zim tarjima qilgan bo'lsam ham, hozir yana o'sha tayyorgarlik ko'rganim uchun bir tarafdan sizlar imkon beryapsizlar bu narsaga, boshqalarga o'rgatib o'zim ham o'rganyapman degandek yangi fikrlar menda hosil bo'layapti yana. Qaranglar, turli xil yo'nalish. Masalan, Yulovoglayt aytayaptiki, insonni individ va shaxs sifatida ko'rish mumkin deyapti. Bu bitta yo'nalish. Individ va shaxs uning elementlari hisoblanadi. O'sha tafakkur tarzining, ya'ni insonga individ sifatida qarash mumkin, shaxs sifatida qarash mumkin. Individ nima bu? Individ bu statika bu. Ya'ni individ demografik belgilarimiz bizlarda. Demak, og'irligimiz, bo'yimiz, demak, sog'lig'imizning holati, ismimiz, deylik, pasportdagi ko'rsatilgan rekvizitlar mana shu bizning individligimizni belgilab beradi. Ya'ni harakatsiz ham bizda mavjud bo'lgan narsalar, tug'ilgan paytimizda mavjud bo'lgan narsalar. Tug'ilgan paytimizda o'sha bo'yimiz bor edi, o'sha ma'lum bir o'lchamlarimiz bor edi va metr kadimiz tug'ilganlik guvohnomada ma'lum bir belgilar kiritilganida ma'lumotlar kiritilgan, mana shu individlik bu stadiya. Endi shaxs kim? Shaxs bu dinamika bu. Ya'ni individ, hammamiz individlikdan chiqamiz va ma'lum bir xatti-harakatlar, ma'lum bir qarorlarni qabul qilish, ma'lum bir javobgarlikka tayyor turish nuqtai nazaridan, demak, biz shaxs sifatida shakllanamiz. Yulovoglayt aytadiki, shaxs bu koinot kabi tushunchadir deydi. Juda ham murakkab tushuncha deydi.
Bu yaxşı tərif. Yəni kainat deyənimizdə biz hərəkətdəki məlum bir ictimai cərəyan ictimai məs uzur, yəni məlum bir qlobal qandaydır biz təsir ötkəz almaydıgən bir cərəyandı düşünəmiz. Yəni ictimai desək nə doğru olardı? Çünki ictimai deyişimiz üçün insan təsir ötkəz gərək olardı. Bu məsə ictimai deyə almayımız. İnsan təsir ötkəz almaydıgən cərəyanlar ictimai olmaydı heç qaçan. Ya insan təsir ötkəzişi gərək, ya ki, insanga təsir ötkəzişi gərək. Mənə şu cərəyan ictimai hesablanadı. Xob, ikincisi manipulyasiya subyekti, ya ki, manipulyasiya obyekti sifətdə körüb çıxışımız mümkün deyibdi. Demək, ya ki, insan özü manipulyasiya qıladı və özü xəm manipulyasiya təsirədə boladı. Bu cüdəyəm qızıq yandaşı. Həmməmiz manipulyasiya təsirədəmiz. Və manipulyasiya qiladigan subyektlar esa bu o'ziga xos bilimga, o'ziga xos resursga ega bo'lgan subyektlar hisoblanadi. Subyekt haqida ham hali gaplashamiz, xudo xolasa. Keyingisi jamiyat a'zosi va madaniyat namoyandasi sifatida ko'rib chiqish mumkin insonni. Demak, jamiyat a'zoligimiz bu qandaydir statika bu ham. Jamiyatning a'zosimiz biz qanday yashashimizdan qat'iy nazar jamiyatning a'zosimiz. Lekin madaniyat namoyandasi bo'lishligimiz uchun o'zimizda musulmonlikni, turkiylikni yoki o'zbeklikni tamsil etishimiz uchun ma'lum bir bizda shaxsiyat belgilari talab etiladi. Va sizda ham boshqacha fikrlar paydo bo'lishi mumkin. Maqsad nima bizarda? Demak, ma'lum bir demak, mavzu o'rganayotgan paytimizda uning turli xil taraflariga qarash imkoniyatini beryapti. Oila hosilasi sababchisi va homiysi sifatida deyapti. Ya'ni oila hosilasi sifatida biz farzandmiz, sababchi sifatida otamiz, homiysi sifatida demak malakali otamiz yoki malakali onamiz. Ham, ya'ni oilaning hosilasi farzand bu statika bu, hali ko'p narsani hal qila olmaydi hosila sifatida. Sababchisi sifatida ota bu sababchi bo'lishi uchun ham ma'lum bir biologik yetuklilik talab etiladi, lekin homiysi bo'lishi uchun dinamika kerak. Homiysi bo'lishi uchun dinamika kerak bo'ladi. Rollar va maqomlar majmui sifatida ko'riladi. Demak, rol nima bu? Rol bu inson ma'lum bir ko'nikmalar bilan, ma'lum bir davr mobaynida shakllanib jamiyatga ta'sir o'tkazishning shakllangan bir modeli hisoblanadi. Masalan, jamiyatga o'qituvchi bo'lib ta'sir o'tkazish mumkin, o'qituvchilik rolimiz bor. Jamiyatga olim bo'lib ta'sir o'tkazish mumkin, olimlik. Jamiyatga quruvchi bo'lib ta'sir o'tkazish mumkindir. Bloger bo'lib ta'sir o'tkazish, prezident bo'lib ta'sir, deputat bo'lib ta'sir o'tkazish mumkindir. Bular hammasi bajariladigan rollar hisoblanadi. Endi rol va maqom. Maqom bu rolga nisbatan biroz dinamik hisoblanadi. Ya'ni o'qituvchi bo'lish mumkin, jamiyatga ta'sir o'tkazish mumkin, lekin maqomi pastroq bo'lishi mumkin. Maqom degan paytimizda bu jonfidolik bilan harakatlar bilan, intensiv harakatlar bilan erishiladigan demak, tarbiya, axloq va hurmat darajasi hisoblanadi. Ya'ni u ma'lum bir maqomga ko'tarilishi kerak bo'ladi. Demak, bu o'ziga xos bir dinamik jarayon sifatida ko'rishimiz mumkin. Zaruriy shart va zaruriy shart va to'sqinlik sifatida ko'rish mumkin. Demak, insonning o'zi ma'lum bir narsaning, ma'lum bir ijtimoiy jarayonlarning eng muhim sharti inson bo'lmaguncha vujudga kelmaydi va aynan shu ijtimoiy munosabatlarning demak to'sqinligi sifatida ham ko'rish mumkin. Demak, davlat vujudga kelishligi uchun, jamiyat vujudga kelishligi uchun yoki ijtimoiy munosabatlar vujudga kelishligi uchun inson shart qilinadi. Lekin u ma'lum bir deylik boshi berib ko'chaga kirib qoladigan bo'lsa, demak, avtokratiya degan, diktatura degan yoki iqtisodiy bir o'sha to'siqlarga borib qoladigan bo'lsa, aynan shu insonning o'zi asosiy to'siq vazifasini ham bajaradi.
deylik ma'lum bir davlatlarda diktatura vujudga keladigan bo'lsa, demak insonlarning loyalligi bilan vujudga keladi. İnsonlarning harakatsizligi bilan vujudga keladi. Shuning uchun bu yerda insonni nafaqat zaruriy shart, balki to'sqinlik sifatida ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. İnsan bir vaqtning o'zida maqsad bo'lishi mumkin va shu vaqtning o'zida vosita ham bo'lishi mumkin. Demak, biz fikrlashimizda mana shu jihatlarga e'tibor beramiz. İnsan resurs. Bugün neftning vazifasini inson bajarayapti. Bugün asosiy neft bu inson degan tushunchalar shu yerdan kelib chiqadi. Ya'ni inson bir resurs, talab, tamoyil, mezon sifatida ham ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimizda barcha narsalarning o'lchovi va qiymati sifatida demak insonga nazar tashlashimiz mumkin va oxiri insonga tizim sifatida nazar tashlashimiz mumkin bo'ladi. Bitta insonga bitta tizim sifatida demak nazar tashlash mumkin. Tizim deganimizda biz men ko'p takrorlayman. Bu bir-birini taqozo qiluvchi elementlarning mantiqiy ketma-ketligida joylashuvi va yakunlanishi bilan demak yangi sifat darajasiga ko'tarilishiga demak biz tizim deymiz. Aynan tizim haqida shunga yaqin fikrni Yolovoglay ham bildiradi. Aynan bizga mana shu tizim sifatida qarash mumkin, demak bir elementimiz psixologiyamiz, bir elementimiz sog'lig'imiz, bir elementimiz tafakkur tarzimiz, bir elementimiz qarorlar qabul qilishimiz, mana shularning majmui sifatida demak yakunlangandan keyin biz individ sifatida, shaxs sifatida demak ko'rinishni boshlaymiz. Mana yuqorida aytib o'tganimdek jamiyatni tartibga solishning asosiy mexanizmi bu axloqdir deyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, inson xatti-harakatining 60%ini axloqiy xatti-harakatlarning 60% axloqiy me'yorlarga bog'liqdir. Mana yuqorida aytgan fikrimni o'qib beraman. Agar inson axloq va axloqsizlik o'rtasidagi farqni tushunish darajasidagi xushyor aqlga ega bo'lmasa, yoxud uyat hissini yo'qotsa, unga hech narsa yordam bermaydi. U hoziroq ushbu kitobni o'qishni to'xtatishi mumkin, vaqtni behuda sarflashdan naf yo'q. Agar cho'chqa kabi yashash uyatli bo'lmasa yoki kerakli ish qilinmayotgan bo'lsa, bu axloq tarozisining buzilganligini ko'rsatadi degan fikrni bildiradi. Shuning uchun ham bu kitob biz uchun yoki bir ma'naviy jarohatlash darajasi deyarli yo'q yoki kam kitob sifatida qarab bemalol o'rgansak bo'ladi. Ya'ni umum insoniy g'oyalar nuqtai nazardan demak 90 yoshga qarab ketayotgan inson o'zining mana shu shuncha yillik umri davomida o'sha falsafa sohasida, jamiyatshunoslik sohasidagi demak bir yakuniy xulosalar sifatida qaraydigan bo'lsak, o'sha ilohiy haqiqatga juda ham ko'p yaqinlashganligini ko'rishimiz mumkin. Uyat hissi bo'lmasa, unda hech qanday qonun yordam bermaydi. Qonunlar axloqiy qadriyatlar tizimining o'rnini bosa olmaydi degan fikrni bildiradi. Haqiqatan ham bugungi insonlardagi va insonga qo'yiladigan asosiy talab o'sha uyat hissi. Uyat hissi asosida, demak, insonni ma'lum bir yo'nalishga yo'naltirish masalasi demak muhim hisoblanadi. Agar axloq ishlamasa, jamiyatdagi barcha institutlar, tashkilotlar, muassasalar, jamoalar, oilalar u boshqa hamma narsa zulmatga yuz tutadi degan fikrni bildiradi. Ya'ni institutlar degan paytimizda biz albatta siyosiy institutlarni ham nazarda tutishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni axloq qoidasi va hali axloq masalasi bor va axloq suv ichadigan manba bor. Va bu masalalarni deylik kitobda bunga urg'u berilmagan bo'lsa ham, bizning axloqimiz nimadan suv ichishi masalalari, demak, biz ko'pchiligimizga ma'lum. Shuning uchun aynan mana shu axloqning ishlashi bugungi siyosiy institutlarimizning ham to'g'ri ishlashiga demak asosiy sabablardan biri hisoblanadi. Endi odamlar har xil bo'ladi va ular tafakkuriy nuqtai nazardan, ya'ni yuqorida biz insonlarni tashqaridan qaraganimizda turli xil
demak yo'nalishlarga va uning elementlariga ajratdik. Endi odamlar har xil bo'ladi va ular deyapti, ikki nuqta qo'yib, bizning ichimizda kechadigan jarayonlar bilan bizga turli xil baho beryapti. Juda ham qiziqda, ya'ni tashqaridan qarab berilgan baho bor va bizning ichkarimizdan qarab berilgan baholarni bizga namoyon qilyapti. Demak, odamlar har xil bo'ladi, ular o'z nuqtai nazari, e'tiqodi, dunyoni anglashi va dunyo qarashiga ega. Tug'ma moyilligi, temperamenti va xarakteriga ega, qat'iyati va pozitsiyasiga, taxmin va baholariga, yo'nalish va maqsadlariga, manfaatlar va irodasiga, qadriyat va normalariga, afsona va yasoqlariga, ishonch, umid va muhabbatiga, orzu, vasvasa va fazilatlariga, shubha, ikkilanish, qaramlik va qo'rquvlariga egadir deb aytayapti. Demak, nima beradi bu bizlarga? Mana shu insonning ichidagi uni tafakkuridagi, ruhiyatidagi kechadigan jarayonlarni kanallashtirish imkoniyatini beryapti. Biz insonlarga adekvat qarashimizga imkon beradi bu. Biz insonlardan faqat yomonlik izlash va hammani dushman ko'rmaslik imkoniyatini beradi. Biz ma'lum bir insonning nuqtai nazari haqida qiziqayotgan bo'lsak, uning yonida e'tiqodi, dunyoni anglashi va dunyo qarashi degan masalani ham qo'yishimiz kerak ekan. Nuqtai nazari haqida gapiryapmizmi bitta insonning? Demak, kamida uning e'tiqodi, anglashi va dunyo qarashi qanday? Va unda mana shu insonga biz adekvat qarashni boshlaymiz. Jahlimiz chiqmaydi, to'g'ri tushunishga harakat qilamiz. Demak, oxirgi xulosamiz ham balanslangan bo'ladi o'shanda. Yoki bo'lmasa, tug'ma moyilligi haqida gapirayotganimizda temperament va xarakteriga ham inobatga olishimiz kerak bo'ladi. Qat'iyati haqida gapirayotganimizda uning pozitsiyalari haqida ham fikr bildirish, tafakkur qilish bizda imkoniyati bo'lishi kerak bo'ladi. Manfaatlari haqida gapiryapmizmi, irodasiga ham nazar tashlashimiz kerak bo'ladi. Undagi mavjud afsonalar haqida fikr yuritayapmizmi, undagi yasoqlar haqida ham fikr bildirishimiz, ya'ni tahlil qilish bizlarda imkoniyati bo'lishi kerak. Va hokazo. Uning shubhasi haqida gaplashayapmizmi, ikkilanishi, qaramligi va qo'rquvlariga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni insonning ma'lum bir ichki xususiyati haqida gaplashayotganimizda uning muqobillarini ham topish bizga vazifasi bor. Shuning uchun ham biz tizimlar tizimi va meta tizimlar sharoitida, murakkab sharoitlarda yashayotgan bir muazzam mavjudotmiz. Bizni boshqalardan ajratib turadigan asosiy xususiyatimiz ham murakkab fikrlay olishimizda. Motivatorlar aytganidek, hamma narsa oddiylikda emas. Bizning asosiy xususiyatimiz murakkab fikrlay olishimizda, tahlil qila olishimizda. Demak, Yulovoglad keyingi bosqichga o'tayapti. Ijtimoiy nazorat insonlar o'rtasidagi xatti-harakatlarning taxminan 3dan 1 qismini tartibga soladi. Ijtimoiy nazorat. Ijtimoiy nazorat deganimizda insonlarning bir-biriga yaqinlashuvi va o'rtada vujudga kelgan stereotiplar natijasida o'zini o'zi tartibga solish. Ijtimoiy nazorat deyiladi. Ya'ni ijtimoiy nazorat yakkalikda vujudga kelmaydi. Ijtimoiy nazorat insonlar kam tarqoq yashaydigan joyda vujudga kelmaydi. Ijtimoiy nazorat bu ko'pincha shaharga xos jarayon hisoblanadi. Ya'ni insonlar qanchalik bir-biriga yaqin bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha ijtimoiy nazoratni yo'lga qo'yish kerak. Ammo bu nazorat insonlar bir-birini bilsa, hurmat qilsa va o'zaro hisoblashsagina ishlaydi deyapti. Bu juda ham muhim fikrlar. Demak, ijtimoiy nazorat ishlashligi uchun qaranglar, ijtimoiy nazoratga ham turli xil tomondan yondashayapti. Insonlar bir-birlarini bilish kerak ekan, qanday jamiyatda yashayapti, atrofidagi insonlar qanday va hurmat qilish kerak ekan va yana hisoblashish kerak ekan bir-biri bilan. Hisoblashish kerak bir-biri bilan.
Va bu o'z aslida mana shu jarayon siyosatni vujudga keltiradi. Insonlarning bir-biri bilan hisoblashishi bu siyosat o'z aslida. Mana shu yerda yana bir yaxshi fikr bildirgan. Agar jamoat nazorati ijtimoiy yoki madaniy me'yorlarga zid bo'lsa, tartibbuzarlikning normaga aylanish tahdidi vujudga keladi. Demak, ijtimoiy nazoratni amalga oshiradigan insonlar jamlanmasining axloqi ham joyida bo'lishi kerak ekan. Agar ijtimoiy nazorat axloqsiz insonlar jamiyati tomonidan amalga oshiriladigan bo'lsa, ya'ni madaniy me'yorlarga zid xulq-atvor shakllanadigan bo'lsa, tartibbuzarlik normaga aylanadi, deyapti. Masalan, o'sha mana Germaniyadagi ayrim narkotik o'sha o'simliklarni legallashtirish bilan bog'liq holatlar. Huquq bu doimiy takrorlanish natijasida barqaror ko'rinishga ega bo'lgan xulq-atvor qoidalari deb ta'rif beramiz. Xuddi shuning boshqacha qilib aytayapti. Ya'ni jamoat nazorati agar biz o'zgarib ketadigan bo'lsak, demak, bizning jamoat nazoratimiz tartibga emas, tartibbuzarlikka ham xizmat qilishi mumkin ekan. Individ, shaxs, subyekt. Demak, individni tavsiflash nisbatan oson. Ya'ni yuqorida aytib o'tganimdek, demak, uning jinsi, yoshi, shaxsiy identifikatsiya, demak, raqami va boshqalarni hisobga olish kerak bo'ladi. Insonning bo'yi, vazni, maktabda o'qigan yillari, oilaviy ahvoli, maqomi, ijtimoiy mehnat taqsimotidagi mavqei ham individlik belgilaridir, deyapti. Shaxsni tavsiflash esa ancha qiyin. Shaxs bu inson, individning ijtimoiy sifatlanishidir. Shaxsiyat o'zining mohiyatiga ko'ra fazo yoki koinot kabi tabiatan ulkan, murakkab tadqiqot obyekti sifatida demak ta'riflanadi. Demak, individni yuqorida aytib o'tganimizdek bir statika sifatida ko'ramiz, ya'ni tahlil uchun bu juda ham muhim. Hamisha tahlil jarayonida biz boshda statikani aniqlashimiz kerak va dinamikani aniqlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni avtomobil motorini avtomobil o't oldirilmasdan turib qanday demak nimani tasavvur qilamiz? O't oldirilgandan keyin unda qanday jarayonlar bo'ladi deyishimiz mana shu yaxshi o'xshatish bo'ladi. Demak, jamiyat ham xuddi shunaqa. Jamiyatni biz insonni, individni, shaxsni dinamikada va statikada va dinamikada ko'rib chiqish imkoniyati bo'lishi kerak. Endi subyekt masalasi. Subyekt mana shu juda ham muhim jihati, hattoki buni yozib qo'ysak ham bo'ladi. Subyekt bu Yulov-Oglaytning ta'rifi bo'yicha faol boshlanish deydi. Aktivni nachala deb nima beradi? Ta'rif beradi. Bu nima degani? Subyekt bu ma'lum bir ijtimoiy munosabatlarni vujudga keltira oladigan, va shu ijtimoiy munosabatlarga ta'sir ko'rsata oladigan va shu ijtimoiy munosabatlar yuzasidan qaror qabul qila oladigan shaxsga subyekt deyiladi. Ya'ni aktivni nachala deganimizda, faol boshlanish deganimizda, demak, mana shu narsani nazarda tutamiz. Inson bir vaqtning o'zida subyekt bo'lishi mumkin va obyekt ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Ya'ni yuqoriroq insondan yuqori turadigan ijtimoiy hodisalar, masalan, siyosat nuqtai nazaridan demokratiyalarda inson subyekt deyiladi, avtokratiyalarda inson obyekt bo'ladi. Hattoki demokratiyalarning o'zida ham inson obyektlik holatlari bor. Yoki Montesquieu aytganidek, demokratiyalarda xalq bir vaqtning o'zida suveren, shu vaqtning o'zida tabadir deydi. Demokratiyalarda yoki respublikalarda xuddi shunday subyekt va obyekt bo'lishi mumkin. Subyektning xususiyati ma'lum bir narsani vujudga keltira oladi, shu narsani boshqara oladi, ya'ni xohlagan paytda ta'sir ko'rsata oladi, shu narsa yuzasidan qaror ham qabul qila oladi. Demak, bu subyekt hisoblanadi. Endi bu yerda yana bir muhim masala bor. O'sha yuqorida aytganimni kengroq yoritgan. Subyekt burch va mas'uliyat tuyg'usiga tayanib, samarali va mahsuldor harakat qila olish uchun u tegishli tizimga va uning meta tizimlariga moslashishi va muammolarni shakllantirishi
ularning sabablarini topishi va chora-tadbirlar tizimini modellashtirishi, qarorlarni shakllantirishi, ijro etishi, aloqalarni topishi, yashash muhitini tartibga sola bilishi, ijrochilarning harakatlari va ko'rsatmalarini baholashi, lozim bo'lganda esa tuzatishlar kirita olishi, shuningdek bajarilgan va bajarilmagan ishlar uchun mas'uliyatni zimmasiga ola bilishi zarur deydi. Boyagi men aytgan narsaning kengaytirilgan ko'rinishi. Ya'ni u qarorlar qabul qiladi, mas'uliyatni zimmasiga ola oladi, javobgarliklarni zimmasiga ola oladi, xato bo'lsa to'g'irlay oladi va uni ma'lum bir yo'nalishga yo'naltira oladi. Demak, bu subyektlik belgisi hisoblanadi. Kitobda eng menga yoqqan fikrlardan biri mana shu yerda keltirilgan. Inson yoshligidan mustaqil qaror va mas'uliyatni odat qilmasa, keyinchalik irodasizligi yoki irodasi bilan mustaqil qarordan va uning mas'uliyatidan qochishga harakat qiladi deydi. Ya'ni posttotalitar davlatlarning yoki avtoritar davlatlarning yoshlarga xos bo'lgan xususiyat mana shu hisoblanadi. Ya'ni bizdagi eng katta kamchilik biz yoshlarimizni, bolalarimizni mustaqil qarorlar qabul qilishga o'rgata olmaymiz. Aynan mana shu mustaqil qarorlar qabul qila olmaslik tizimlashib ketgandan keyin u keyinchalik ham yoshi katta bo'lgandan keyin ham o'zi anglagan holatda irodasi bilan, o'zining irodasi bilan mustaqil qarorlar qabul qilmaslikka harakat qiladi. Nima uchun? Chunki u mas'uliyat bilan birga keladi. Chunki u demak, javobgarlik bilan birga keladi. Manipulyatsiya obyekti sifatida o'sib ulg'ayib, boshqa insonlarning buyruq va ko'rsatmalarini tinimsiz bajarishga va faqat aytilgan ishni qilishga majbur bo'lgan inson fikrlashga odatlanmagandir. U mustaqil yoki boshqalar bilan birgalikda fikr yuritishga qodir emas. Bunga jur'at ham yeta olmaydi. Va bunday sharoitda tadqiqot ham vujudga kelmaydi, kashfiyotlar ham vujudga kelmaydi, deyapti. Aynan bizdagi ta'limning muammosini mana shu yerda ko'rish mumkin. Demak, o'quvchilarimiz qo'rquv bilan to'yilgan va ular yoshligidan, hattoki maktabda ham ularga subyekt sifatida qaramaymiz. Maktabda o'quvchilar manipulyatsiya obyekti sifatida qaraladi. Ya'ni biz iloji boricha o'quvchilarni manipulyatsiya qilishga harakat qilamiz va mustaqil qarorlar qabul qilmaydi. Mustaqil qarorlar qabul qilinmaydigan bo'lsa, demak, u statikada qoladi, dinamik darajaga ko'chmaydi. Demak, davlatda qandaydir ilmiy kashfiyotlar yoki rivojlanish haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Bu oxir-oqibat o'zi aslida siyosatga ham borib taqaladi, chunki mustaqil qarorlar qabul qilish bu sirkulyatsiyani vujudga keltiradi. Ya'ni yangi mustaqil qabul qilingan qaror eski qarorning o'rniga keladi. Bu tafakkurdagi sirkulyatsiyani va shu bilan birga avlodlar sirkulyatsiyasini va siyosatdagi hokimiyat sirkulyatsiyasini mana shu yerda vujudga keltiradi. Shuning uchun bu mana shunday bir murakkab, fundamental tushunib yetishimiz mumkin kerak bo'lgan demak, jarayonlardan biri hisoblanadi. Jamiyatni ijrochilar emas, balki voqelikni to'liq idrok etib, o'zini subyekt sifatida tuta oladigan va jamiyat manfaatlari yo'lida milliy elita bo'lib xizmat qilishni xohlaydigan ijodkor insonlar taraqqiyotga yetaklaydi deydi. Demak, jamiyatni ijrochilar taraqqiyotga yetaklamaydi. Jamiyatni voqelikni to'liq idrok etadigan subyektlar taraqqiyotga yetaklaydi. Chunki subyektlik bu ijodkorlik degani. Ya'ni mustaqil qaror bu ijod degani. Erki bo'lmagan, erkin o'smagan insonlar ijod qila olmaydi. Shuning uchun insonni tahlil qilishimizda, demak, mana shu narsalar urg'u berilishi nazarda tutiladi. Demak, kitobda inoyat haqida gapiriladi. Insonning eng katta boyligi uning iste'dodi, tug'ma moyilligidir. Va davlatning va ta'lim tizimining eng asosiy vazifasi iste'dodni so'ndirmaydigan tizimni yaratish. Ya'ni bolalarimizda biz iste'dodni ko'ra olishimiz kerak. Yoki bo'lmasa davlat o'zining fuqarolarida, vatandoshlarida iste'dodni ko'ra olish kerak.
va mana shu ko'ra olingan iste'dod demak tarbiyalanishi kerak bo'ladi. Demak, yo'lovoqlar aytadim, iste'dodli bo'lishning shunday bir kamchiligi borki, iste'dodli odamlarda yoki iste'dodli yoshlarda ma'lum bir sohadagi yo'nalishdagi iste'dodining kuchliligi nuqtai nazardan qaysidir jihatlarda zaiflik bo'lishi mumkin deydi. Demak, maktabning va ota-onaning umuman mana shu ta'lim bilan bog'liq yoki siyosiy institutlarning asosiy vazifasi iste'dodini qo'llab-quvvatlash va uning kamchiliklariga yelka tuta olish kerak degan fikrni bildiradi. Demak, maktabga qo'yiladigan, ta'lim muassasalariga qo'yiladigan insonni shakllantirishdagi talablardan biri hisoblanadi. Demak, shunday fikr bildiradi. Bunda tabiiy moyilliklarni himoyalovchi, ya'ni iste'dodimizni himoya qiladigan, qo'llab-quvvatlaydigan va zaif tomonlarga yelka tutadigan, shuningdek, muhofazaga yo'naltirilgan tarbiyaviy muhit katta rol o'ynaydi degan fikrni bildiradi. Xo'p, endi biz yuqorida insonni ko'rishimizda insonga, demak, tashqaridan qarash, insonga ichkaridan qarash va inson o'ziga tashqaridan qarash va boshqalarga qarash nuqtai nazaridan ham mana bu yerda, demak, modellarni taklif qiladi. Demak, birinchisida biz butun inson degan mana shu subyektga yoki ijtimoiy hodisaga to'g'ridan to'g'ri qaradik va u tashqaridan qaradik, keyin ichidan qaradik unga. Endi insonning o'ziga o'zi qarash qanday bo'lishi kerak va o'sha insonning boshqalarga qarash qanday bo'lishi kerak degan fikr bu yerda berilyapti. Demak, nimaga va qanday tartibda nazar tashlashni bilishimiz kerak ekan. Nimaga va qanday tartibda? Yetarlicha nuqtai nazarlarni topa olishimiz kerak ekan. O'zimizga ham qarashimiz uchun yetarlicha nuqtai nazarlarni topa olishimiz kerak. Ijobiy nuqtai nazarlar, salbiy nuqtai nazarlar, ilmiy nuqtai nazarlar va hokazo. Ketdi shu bilan, buni taqsimlasak bo'ladi. Ahamiyatli narsani o'tkazib yubormaslik uchun yetarlicha talabchan bo'lishimiz kerak. Insonlarning xohishi-yu qiziqishi borligini shu bilan birga inson o'zgaruvchan ekanligini hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Inson o'zgaruvchanligini. Demak, tomonlar yetarli darajada o'xshash bo'lsa, muloqot qilish mumkinligini hamda tomonlar bir-biridan yetarlicha farqli bo'lsa, muloqot mazmun bilan mazmun kasb etishini bilishimiz juda ham zo'r fikr. Ya'ni bir vaqtning o'zida o'xshash bo'lishimiz kerak, o'xshash bo'lishimiz kerak va shu vaqtning o'zida yetarlicha farqlanishimiz kerak ekan. O'xshashligimiz bizni bir-birimizga yaqinlashtiradi. Shu vaqtning o'zida biroz farqimiz ham borligi suhbatimizga mazmun kiritadi. Demak, bu o'ziga xos bir diskomfortni ham vujudga keltiradi. Demak, insonlar bir-biriga yaqinlashdi, vujudga keladigan diskomfort shundan iborat. Ya'ni bu bizning bir-birimizga qiziqishimizdan vujudga kelar ekan. Har bir insonning o'ziga xos noyob va hayratga sazovor ekanini his qilish huquqi borligini tushunish kerak bo'ladi. Ya'ni boshqatdan o'qiyman, tez o'qib yubordim hozir. Har bir inson, ya'ni har birimiz, har bir inson biz bilishimiz kerakki, biz gaplashayotgan har bir inson o'zini o'ziga xos deb hisoblaydi, noyob deb hisoblaydi va hayratga sazovorman deb hisoblaydi. Va bu normal narsa, biz ham buni mana shu narsani qabul qilishimiz kerak deyapti. Ya'ni har bir inson tabiatan mana shunday deb hisoblaydi. Biz ham o'zimizni shunday deb hisoblaymiz. Mana shu asosiy xususiyatni hisobga olib turib muloqotga kirishimiz kerak bo'ladi biz. Demak, mana shu narsaga o'zimizga va boshqalarga baho berayotganimizda mana shu narsalarga urg'u berishimiz kerak. Shuni ta'kidlash kerakki, barcha bolalar iste'dodli. Buni tushunish vatandoshlikning asosiy pozitsiyalaridan biridir. Demak, har qanday bola iste'dodli. Bu muhim pozitsiyalardan biri vatandoshning. Ya'ni a priori deydiku, har qanday bola iste'dodli degan qarash bizlarda shakllanishi kerak. Birinchi navbatda farzandlarimizga nisbatan. Ota-onaning, davlatning, ta'lim muassasasining vazifasi shundan iboratki, o'sha iste'dodni topish va shunga urg'u berish. Shuni rivojlantirish, shuni tirgaklash hisoblanadi. Demak, mana shu fikr ham aslida men uchun ham
Men kitap tercüme kıyandan ki bana şu fikirler benim için asasi fikirler sıfatı da demek muhum bugün. Yani farzantlar bile suhbetleşiş cereyanı da istidat uçkullarını kura alış. İstidat uçkullarını kura alış. Hatta ki ben kuzetemem bir gün Arapça okuyucu gibi kaladı. Bir gün vıraç bu sen mekin deydi. Mesela şu 10-15 yaşlı ya ki 12-13 yaşlı farzantlar. Hatta ki skrip geçel sen mi diye ben sonra bir gün vakları buladı. Hiçbir kayırdan kele yaptı bu derse. Nema uçun musikaya kızıkış başlanı yaptı. Nima uchun bir vaqtingizda arabchaga qiziqish boshlanyapti? Nima, qayerdan buning asoslari, tabiiy asoslari? Iste'dod qayerdan ko'rinayapti? Degan savollar. Va mana shu nuqtai nazardan, demak, iste'dodni qidira olish va uni tirgaklay olish bizlarning asosiy vazifamiz. Hayot bosqichlarida subyektning rivojlanib borishi o'qishga emas, eng avvalo ijodkorlikka bog'liqdir. Ya'ni o'rtoqlar, o'qiş muhim, lekin ijodkorlik bo'lish kerak. Ijodkorlik aynan men ijodkorlikni qanday tushunaman? O'qiş bu qaysidir ma'noda statika. Masalan, Yul Oglaytning kitobi hammamizning qo'limizda bor. O'qisak deylik vatandoshlik dasturi kitobini o'qigan bo'lamiz. Lekin ijodkorlik bu subyektiv, individual bir yangilikdir. Chaqnashdir bu. Subyektiv va individual yangilikdir. Mening o'ziga xos xususiyatlarimdan kelib chiqqan yangilikdir. Bu hamma uchun qiziq bo'ladi. Afsuski, mana shu individual yangilik buzilgan ko'rinishlari ham bor. Ya'ni buzilgan ko'rinish ham bu yangilik nuqtai nazardan insonlarni qiziqtiraveradi. Shuning uchun, masalan, ijtimoiy tarmoqlarda biror axloqsiz xatti-harakat qilganlar ham mashhur bo'lib ketadi. Chunki u o'zidagi individual yangilikni yashirmasdan uyatli bo'lsa ham chiqarib ko'rsatdi. Bu sof tabiiy bo'lganligi uchun ham insonlarga qiziq bo'ladi. Shuning uchun ham ularning auditoriyasi katta bo'ladi. Ulardagi o'sha tabiiy axloqsizlikni ko'rgisi keladi. Shuning uchun ijod deganimizda biz hamisha ijobiy narsani tushunamiz. Ijod ijobiy bir-biriga yaqin ekan, qarang. Shuning uchun aynan ijodkorlik insonlarni o'ziga jalb qiladi va bu ma'lum bir foyda keltiradi. Insonlar har bir lahzani, kunni, haftani, yilni va butun hayotini bir butun sifatda ko'ra olish hamda voqealar umr bosqichlari-yu hayot mujdalarini sezishi juda muhimdir, deyapti. Ya'ni insonning vaqt kesimi nuqtai nazardan ham fikrlar bildirayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Inson har bir lahzasini, kunini, haftasini, yilini va butun hayotini bir butun sifatida ko'ra olish kerak. O'zi aslida o'zini bir butun sifatida ko'ra olish bu. Men kimman degan va bu o'sha qanday qilib atrofdagilarga baxtli bo'lish uchun olti shartlarni yaratayapman. Va men hayotimni tika oladigan g'oya bormi? Va mana shu hayot deb nomlangan juda muhim qadriyatni to'g'ri tafsir joriy etish imkoniyati egamanmi degan masalada, demak, insonni vaqt kesimida o'zini ko'ra olishi, o'zini shaxs sifatida ko'ra olishini ham vujudga keltiradi. Hayotning har bir davri o'z imkoniyatlari va xavf-xatarlari, ijobiy va salbiy tomonlariga ega, deyapti. Bu yerda men belgilab qo'ydim, nima uchun? Chunki biz imkoniyatlarimiz haqida gapirayotganimizda xavf-xatarlar qani degan savolni qo'yishimiz kerak. Va salbiy tomonlari qani degan savolni qo'yishimiz kerak. Biz faqat o'sha boyagi nima nuqtai nazardan, ya'ni motivatsiya nuqtai nazardan faqat imkoniyatlarni qidiramizda. Masalan, men ham hozir tayyorgarlik jarayonida o'ylab qoldim. Mana deylik auditoriya, bu imkoniyat. Auditoriya bu juda ham katta qadriyat men uchun, chunki jamiyatga ma'lum bir auditoriyaga, erkin bir auditoriyaga murojaat qilish imkoniyatim bor.
xavf-xatar bormi? Albatta xavf-xatar bor. O'ylanmay gapirishingiz yoki kuchlar tizimlarining nazoratida turishingiz, davlat va insonlar o'rtasida ma'lum bir nimani saqlay olishingiz, masofani saqlay olishingiz, bular hammasi ma'lum bir xavfni vujudga keltiradi. Noto'g'ri gapirmasligingiz, jamiyatning kutilmalarini inobatga olishingiz, xalq deb nomlangan juda katta kuchning sizni yomon ko'rib qolishidan va bu yerda qalbiy poklikni saqlashning bilan bog'liq xavflar bor bu yerda. Qamalib qolish xavfi bor va hokazo. Va ijobiy va salbiy tomonlari. Ijobiy va salbiy tomonlari. Insonning mashhurligi bilan bog'liq salbiy tomonlari bor. Bu yerda atrofingda deylik ma'lum bir ijtimoiy hodisalarning vujudga kelishi bilan bog'liq salbiy tomonlar bor. Yoki bo'lmasa aytishimiz mumkinki atrofingizda yaratilayotgan ma'lum bir istalmagan komfort bilan bog'liq salbiy tomonlar bor va hokazo. Demak, mana shularga e'tibor berish kerak bo'ladi. Ta'lim umrbod davom etuvchi jarayon, shuningdek tayyorgarlikni shakllantirish ham vositasidir deyapti. Albatta, ta'limga to'xtalamiz. Agar biz hayot yo'lining ma'lum bir bosqichida o'ziga xos qonuniyatlarni inkor etsak, uning oqibatlari navbatdagi emas, balki undan-da uzoqroq bosqichda, shuningdek biz uchun mutlaqo kutilmagan onda o'zini ko'rsatishi mumkindir, deyapti. Demak, inson hayot yo'lida ma'lum bir bosqichlar bor va u bosqichlarning qonuniyatlari bor. Qonuniyat deganim, qonunning qonuniyatdan nima farqi bor? Qonun bu ta'sir ko'rsatish mumkin bo'lgan jarayon. Qonuniyatga ta'sir ko'rsata olmaysiz. Ya'ni bu bizning ta'sirimizdan keng bo'lgan bir ijtimoiy tushuncha hisoblanadi. Demak, masalan, tarbiya bosqichi bor, tarbiya qonuniyatlari bor. Biz agar bu tarbiya qonuniyatlarini vaqtida olmaydigan bo'lsak, u deylik, o'smirlik bosqichida o'zini ko'rsatmasligi mumkindir. U albatta undan keyingi 2-3 bosqichdan keyin deylik oila qurish va farzandlarni tarbiyalash bosqichida deyapti, albatta o'zini ko'rsatadi va siz kutmagan bo'lasiz buni, deyapti. Yoki ta'lim bosqichi bor. Ta'lim bosqichining o'zining qonuniyatlari bor. Agar siz o'sha qonuniyatlarni tashab ketadigan bo'lsangiz, demak deylik keksalik bosqichida aynan mana shu tashab ketilgan qonuniyat albatta o'zini ko'rsatadi degan fikrni ilgari suryapti. Ko'pchilik ehtimol farzandining maktabgacha bo'lgan davrida chizish uchun cheksiz istagi borligini payqashi mumkindir. Mumkin. Bunday paytda bolaga qog'oz non kabi muhimdir, deyapti. Bolani daqiq kuzatishimiz kerak-da. Ya'ni u nimani istayapti? Butun borlig'imiz bilan shu narsani qilib berishimiz kerak, ya'ni 2 yildan keyin bu narsani tashab qo'yishi muhim emas. Bolani koyish ham kerak emas. Kompyuterga qiziqaman deyapti, 1000 dollarlik kompyuter olib berdingiz. U 2 yil davomida jiddiy shug'ullandi, 3-chi yil bu narsani tashab qo'ydi. Lekin u siz bilmagan, nazorat qila olmaydigan, tushunib yetishimiz mumkin bo'lmagan ichki ruhiy to'yinishni his qilgan bo'ladi o'sha paytda. Shuning uchun aytayapti, o'sha paytda qo'liga ruchka bilan qog'ozni ber, chizsin u. Uni matematikaga o'rgatma. Ya'ni matematikani o'rgat, lekin majbur qilib o'rgatma, deyapti. Keyin o'sha mana shu gaplardan keyin bu masalalarga ham to'xtalib o'tilgan. Xo'p. Fikrlash modellari, ko'ra bilish va eshita olish qobiliyati fikrlash modellari haqidagi mavzu. Ko'zlarimiz va quloqlarimiz ham butunni, ham yakkalikni, ham quyi tizimlarni, ham elementlarni, ham sokinlik holatini, ham harakatni payqashga moslashgan bo'lsa, ko'rish va tinglash shuncha ma'noga ega bo'ladi, deyapti. Ya'ni bir vaqtning o'zida biz mana shu narsalarga nazar tashlash imkoniyatiga ega bo'lishimiz kerak. Butun va yakkalik, quyi tizim va metatizmlar,
sokinlik va harakatlanish kabi masalalarga urg'u bera olishimiz kerak bo'ladi. Nazar solish qobiliyati ko'zga emas, balki aqliy qobiliyatlarga, fikrlash, turli xil jarayonlar va hodisalarning ortida nima borligini aniqlash qobiliyatiga bog'liq degan fikrni bildiryapti. Ya'ni ko'rish bilan nazar tashlash o'rtasidagi farqni bildirishga harakat qilyapti. Shu yerda kitobning yana bir yutuqli tomonini aytmoqchimanki, kitob bizlarga biz unuta yozgan va biz mohiyatiga to'liq yetmasdan ishlatiladigan ayrim tushunchalarga juda ham zo'r ta'rif beradi. Daqiq ta'rif beradi. Masalan, sharoit, holat va vaziyat degan tushunchalar deylik, men uchun ham konkret bir chegaralarni, ilmiy chegaralarni ko'radigan tushuncha emas edi. Bir-birining o'rniga ishlatib ketaverardik. Masalan, sharoit, holat va vaziyat. Mana e'tibor beraylik. Mana shu 3 ta tushunchaga qanday ta'rif berilyapti? Sharoit bu aniq vaqt cheklovlariga ega bo'lmagan umumiy va institutsional imkoniyatlardir. Demak, sharoit deganimizda biz aniq vaqt cheklovlariga ega bo'lmagan imkoniyatni nazarda tutamiz ekan. Mana ya'ni ma'lum bir sharoit vujudga kelganda, demak, imkoniyat vujudga kelayotganligi nazarda tutilar ekan. Holat deganda nimani nazarda tutamiz? Bu ko'p o'lchamli kenglikda aniq bir onda qayd etilgan ko'rinishdir. Ko'p o'lchamli kenglikda, demak, ko'p o'lchamli kenglik deganimizda bir jamiyatda kechgan o'sha narsani nazarda tutishimiz mumkin. Ko'p o'lchamli kenglikda aniq bir onda qayd etilgan ko'rinishdir. Demak, bu holat. Vaziyat esa bu mavjud shart-sharoitlarda insonning o'zini qaysi holatda topishidir. Ya'ni vaziyat deganimizda biz o'zimizning ma'lum bir holatda ekanimizni, ma'lum bir holatda ekanligimizni anglashni nazarda tutamiz ekan. Mana shu shunday tushunchalarni, demak, bizlarga tushuntirib, to'g'ri qo'llashni o'rgatadi. Demak, muammoli vaziyatda inson turli-tuman izlanishlarga ochiq bo'ladi. U o'qiydi, izlanadi, bahslashadi va maslahatlashadi. Demak, inson hamisha o'zini muammoli holatda, muammoli vaziyatda topish kerak. Ya'ni biz o'zi inson sifatida, siyosiy mavjudot sifatida yoki ijtimoiy mavjudot sifatida muammosiz yashashimiz mumkin emas o'zi. Ya'ni muammoli yashash bu normal holat hisoblanadi. Demak, inson o'zini haqiqiy muammoli vaziyatda topgandagina u haqiqiy izlanadi, ochiq bo'ladi, o'qiydi, bahslashadi va maslahatlashadi. Mana shu narsalarga ochiq bo'ladi. Muammo shundan iboratki, avtoritar davlatlarda insonlarga sen muammosizsan deyishga harakat qilishadi. Yoki muammosiz bo'lishga hattoki sharoit ham yaratadi. Demokratiyada bunaqa emas. Demokratiyani ko'radigan bo'lsak, demokratiyaning usti hamisha qaynab turadi. Insonlar hamisha qandaydir muammo bilan shug'ullanayotgan bo'ladi. Avtokratiyalarda esa hamma narsa dabdala bo'lgandan keyin muammolar vujudga kelishni boshlaydi. Deylik, ma'lum bir masalan, Rossiya Federatsiyasiga o'xshab ma'lum bir tiran shakllanib bo'lgandan keyin bu katta muammo kurashi bilan bo'lmay qoladi keyin. Lekin demokratiyalarda o'sha tiraniya vujudga kelishi ilk belgilari paydo bo'lgan paytda jamiyat jar solishni boshlaydi. Bu muammo, bu ehtiyot bo'laylik. O'sha men kitobini tarjima qilgan Vatslav Gavel 2011-yilda Putinga xalqaro inson huquqlari bo'yicha mukofot berishni Yevropada muhokama qilayotgan edi. Vatslav Gavel qarshi turdi shunga. Mumkin emas bu odamga bu inson huquqlari bo'yicha mukofotni berish. 2011-yil. 2014-yil, demak, Qrim anneksiya qilinyapti. Ya'ni tushunyapsizlar. Demak, inson hamisha muammoli vaziyatda o'zini topish kerak bo'ladi.